lardan haydayapti bolalaringizni kirgizadigan bo'lsangiz sizni ham narxingiz yigirma bir ming o'shanda pasportlar yonib ketgan edi uydan chiqib ketingda o'sha bolalaringiz bilan yashayvering deb zug'im o'tkazyapti qanaqa qonun qoida u yuragim yomon bo'lib qoldi bannisaga tushib qoldim aparasa bo'ldim to'g'risini aytsam boradigan joyim yo'q kirib chiqishingiz mumkin bunga hech kim taqiq qo'ya olmaydi bu oilada farzandlar bir biri bilan kelisha olmaguncha sizlarda ko'nikish yo'q o'yimni o'zimga qaytarib beringlar. assalomu alaykum milliy telekanali du du gap loyihasi yana efirda o'z farzandim meni o'z uyimdan haydadi biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz boshladik <laughs> arabistonda bir yigit yashar ekan ismi amir rashid u onasining osha işte, bolaligidagi ikkita duosiga ijobat bo'lganligi haqida gapiryapti o'zining shaxsiy sahifasida shunday deb yozadi bolaligimdan onam meni doim duo qilardilar bolajonim katta bo'lsang ilohim uchuvchi bo'lgin va o'z samolyotingda meni makkaga olib borgin deb aytardilar qolaversa mana shu gaplarni bolaligimdan eshitib kelganim yetmagandek meni o'quvchi kartamga ham mana shu so'zlar yozilgandi uni har kuni ko'rardim va har kuni onamdan bu so'zlarni bu duoni eshitardim mana yillar o'tdi bugun men uchuvchiman mening boshqaruvimdagi samolyotda esa onajonim makkaga ketyaptilar deb yozadi azizlar bilasizmi nima uchun bu gapni aytayapman sababiki onaning har bir qilgan duosi arshga shundoq yetib borar ekan shunday ekan onalaringiz bor bo'lsa ulardan ko'proq duo olavering bizga murojaat bilan chiqqan bir onaxon borlar bu onaxonning so'zlariga ko'ra o'g'li ularni o'z uylaridan haydayapti xo'sh o'g'il o'z onasini uyidan haydashga nima sabab bo'lyapti biz ularni bugun studiyaga taklif etganmiz va barchasini o'zlaridan eshitish niyatidamiz kutib oling sharofat jo'raboyeva bugun studiyamiz mehmonilar marhamat assalomu alaykum studiyamizga xush ko'rdik demak bizga murojaat bilan chiqqansiz o'z farzandim o'g'lim meni o'z uyimdan haydab chiqaryapti degansiz keling bir boshidan aytib bering nima bo'ldi o'zi domda turardi dom endi o'g'il bolalar <laughs> hammasi deb domni anaqa qilib uchastka oldi dokument qiladigan paytda uyimiz sag'al yonib ketdi deb o'shanda pasportlar yonib ketgan edi noiloj u uyi ikkinchi o'g'limni nomiga bergan edim endi yillar o'tdi bolalar ular ya, unda yosh edi nechcha se... yosh bo'lgan o'shanda o'g'lingiz sakkizinchi sinfda o'qirdi kattam o'nni bitirib anaqa armiyaga ketgan edi n keyin uylarni soldi in, in, keyin anaqa nima qiladigan bo'ldi o'zi kadastr o'sha paytda bular maniga etmabdi ham man ham endi qayerdan bilaman bolalarim bunaqa qilishini mahallaga chiqishib uyi man sotib oldim deb nomiga olgan ekan kelinlarni tushirveribman man endi bolalarim endi uylik joyli bo'lyapti ko'chada qolmadi deb qilaveriman qilaveriman hammasidan qutulib to'rtinchi kelinni tushirganimda mana shu mayda chuyda gap chiqib keldi nechinchi farzandingiz nomiga o'tkazib qo'ygansiz uyni ikkinchidan xullas xo'jayinim tirik baribir ham manashularga qoladida qo'yaver man anaqa qilaman man qalaman anaqa qilaman deb o'tib ketdilar endi to'rt besh yilmi shunaqa bo'ldi nechta farzandingiz bor beshta u xo'jayin o'tgandan keyin bularni talashishi juda yam zo'r qilib ketdi xullas endi misol uchun gazga suvga to'laylar desa anvini nomida u to'lasin nega to'lar biza to'larkanmiz dedi to'rtta o'g'il bitta qiz to'g'rimi o'g'il to'rta o'g'liz ham o'sha bitta hovlida yasharmidi yo'q chiqib ketgan hammasi chiqib ketganmi hammasi chiqib ketgan magan bitta kichkina qolgan endi kichkina to'lagin desa mani nomimda emas nimaga ularni nomida man to'layman dedi ular u o'tiribdiku u to'lasin dedi nkeyin xullas man ham o'zim ham ilgari bozorlarga chiqib harakatda edim qarib qolib bozorlarga chiqolmadim endi mazam ham bo'lmadi o'zimni shunaqa qilib keyin shu gazlarni puli uylarni puli oshib ketdi to'lamagande keyin xullas endi keyin janjal bo'ldi yuragim yomon bo'lib qoldi bolnitsaga tushib qoldim operatsiya bo'ldim manga endi hozir xursand bo'lish ham xafa bo'lish ham bo'lmaydi bu yuragimda kar stimulyator bor ular endi ha deb janjal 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 mahallaga chiqaman bitta reshat qilmaydi bo'pti de, dedim yarmi bo'lmasam dedim besh chalovga dedim yarmini mani nomimga anaqa qilib beringlar dedim podarka qilib beringlar dedim shulardan qutulib o'zim suvimga gazimga svetimga to'lab o'zim yeb eshikdan birov kelib man mana havol ahvol so'raydigan darajada bo'lsin dedim chunki man qo'y boqaman o'zim o'sha qo'ylarimni boqib o'sha uh, joyimda o'zimni o'zim eblay dedim ha deb shunga kelishishdida mandan bunaqa deb olib o'zaro mahalla komissiya bilan ammalari anaqalari aralashib bular hammasini sotib oldim deb katta o'g'lim dokumentni olib qo'yib katta o'g'lim aytadiki ana anaqa nima man boqaman onamni haqlari manga man boqaman onam mani haqqimni menga bergin deb aytdilar deb bularga yetib endi uishi bitib olgandan keyin ularni kirgizsangiz yigirma bir ming sizni ham narxi yigirma bir mingingizni olib xohlagan uyigizga o'g'liznikiga chiqib ketavering deydi ha endi narxim mani yigirma bir mingm uy soldim boshqa qildim endi yigirma bir mingni olib mayli qayerqa boraman men u ikkita o'g'limni o'zi uyi yo'q ko'chada yuribdiyu shuncha mehnat qilib qariganimda rohat ko'rish o'rniga yigirma bir mingni olib ko'chada yuraman man rahmat sharofat opa demak biz hozir qaysidir savollarga javob ola olmadik bu savollarga javob olish uchun sizni farzandlaringizni durdona hamda kichik o'g'lingiz ahmadjonni ham taklif etganmiz keling ulardan ham eshitamiz voqeani tafsilotlarini marhamat assalomu alaykum xush ko'rdik studiyamizda onangiz bizga aytib berishga harakat qildilar endi keling sizlardan ham eshitaylik o'zi nima bo'lgan endi man u paytda yosh bo'lganman nima bo'lgan u paytda bilmayman mani hozirgi eshitgan anaqam bo'yicha o'sha paytda onamlar majbur bo'lib ikkinchi akamni nomlariga rasmiylashtirgan ekanlar ikkinchi akamlar birinchi egasidan oldi sotdi qilgan o'zini nomiga bu yerda hech qanaqa onamlarni yoki bo'lmasa adamlarni uyi degan joyi bo'lmagan shundan keyin oradan ancha yillar o'tdi bizla katta bo'lganimizdan keyin o'zaro kelishmovchiliklar bo'ldi uyda o'zaro kelishmovchiliklar sabab aka ukalar ozgina kelisha olmay qolib uyi yarmini onamlarni o'zlari man oladiganim yarmi olarig bo'lib yashalaring xohlasang xohlasang chiqib ketlaring sotib dedilar shuning uchun biz shu yarmini uchta aka uka kelishgan holda sotmoqchi bo'lganmiz nimaga uchta aka uka kelishgan holda qolganlarichu uchta akamni o'ziga to'q uy joyi bor o'sha paytda ukamlar o'zlarini klient sifatida qo'shdilar man shu uyni olaman yarmini sotmayman onamlar qarshi bo'lyaptilar sotishlaringga man onamlarga sharoit qilamande shu yerda chiroyli qilib yashayglar o'zlari umrlari qancha bo'lsa ham o'sha pulini man beraman sizlarga dedilar pulini man beraman deb kelishganmiz lekin ularni berayotgan pullariga biza keyinchalik chiqib ketganimizdan keyin uy joy qilolmasligimiz uchun norozi bo'lganmiz bu summadan mahalla raisiga murojaat qilganimizda mahalla raisi aytganlarki nimaga ko'nmayapsizlar nima sizlarga anaqa bo'layotgan joy deganlarida man hozir u sakson to'rt ming baholangan uy kishiga bo'linishi kerak bo'lgan joyda to'rtta akam bo'lib ketib qoldi nega u akangiz sizdan sotib olyaptiku u akam bizadan sotib olyaptilar uyni egasini ham anaqadan nima deydi ulyushinni olginda chiqib ketgin deb majbur qilganlar shu pulni ichida uni keyin biza yigirma bir mingdan to'g'ri kelmas ekan uy ololmaymiz bizaga to'g'ri kelmas ekan yashaymiz o'zimiz desak katta janjalga aylanib ketib qoldi endi hozir yarmini sotganmiz notariusga borib qo'l qo'yib berib anaqa qilganimizda notariusni menga bergan shartnomasi bo'yicha o'qib chiqqanimda o'ttiz kun muhlat ichida de bo'shataman degan anaqasini ko'rdim уже uni tushunganimdan keyin man qo'l qo'yolmayman bu narsaga agar bunga qo'l qo'yagan bo'lsam man uydan chiqib ketishim kerakmi desam ha dedilar chiqib ketasiz bo'shatib yoki bo'lmasa sud orqali chiqarasiz siz dedilar keyin man aytdim sud orqali chiqagan bo'lsa bu yerda manga hali uyim yo'q joyim yo'q qayerga boraman desam u mani problemam emas o'zinglar kelishinglar kerak chiqarib yubordi notarius eshigini tegidi oka ukalar ancha muncha bir birimizga nisbatan yomon gaplar gapirib o'sha yerda mani ozgina xafa qilgan joylari bo'lgan akamlarni nima deydi yuridik jihatdan bizani tushunchamiz bo'lmaganligi uchun borib qo'l qo'yishga majbur bo'lganmiz u qo'l qo'yganimizdan keyin hozir endi sud orqali mani chiqardi ro'yxatdan o'chirishga bergan sud qarori chiqdi shunaqa anaqa bo'yicha endi hozir manda muammo bo'layotgani e, ro'yxatdan chiqqanimdan keyin anaqa pasportniy stoldan propiskadan ham o'chirishga bergan hozir qayerda yashayapsiz şey hozir to'g'risini aytsam e boradigan joyim yo'q ijarada <gördü> yuribsizmi shunda yo'q ijaradan ham chiqarib yuborgan ahmadjon uh, siz qayerda yashayapsiz hozir uy joyingiz bormi o'zingizni man hozircha quy kvartirada turibman kvartirada turib biz shu oldin sotib qilayotganimizda shu pulga man qarshi bo'lganimda umuman o'zi qarshi bo'lganimizda o'zim ustaman u yoqda ishxonamga ham borib topolon qilib kelishdi işte. telefoni ap telefon işte. qilib topolon qilishdi ko'p janjallar bo'ldi tahdidlar <gördü yorpsen> bo'ldi hozir qarang akalaringiz bilan munosabatingiz qanday <gördü> yomon <yorpsen> munosabatimiz gaplashmaysiz yo'q chunki bu notariusga qo'l qo'yayotganimizda singlimiz aytganday man qarshi chiqqanman bu ham qarshi chiqqan tashqariga chiqib turib shu labzini olganmiz chiqmaysanlar propuskada de, turasanlar degan qachonki uy joying bitib yaxshi bo'lganingdan keyin keyin chiqib ketaverasan bemalol degan lekin bu so'zida turmadi man mana shu ishni qildim hozir sudga berib chiqaoi bizda hozir bir lavhamiz bor <laughs> harafat opa yashab turgan va hozir talash bo'layotgan uy lavhasi bor keling ko'ramiz keyin yana davom etamiz marhamat turganingizdek demak mana shu hayhottik hovlida onaxonni o'zlari yashayaptilar şey man kunde, alab, şi, so qarab, qarab, zi, bosez, vireyn, bu holat hozir man uydan chiqib ketganimdagi holat onamlarni hozir shunaqa holga tashlab qo'ygan lekin hozirgi kunda borib hollaridan xabar olib osha issiq sovuqlariga qarab kiyim kechaklari yurish turishlariga qarab yordam beramiz desak agar bolalaringizni kirgizadigan bo'lsangiz sizni ham narxingiz yigirma bir ming uydan chiqib ketingda o'sha bolalaringiz bilan yashayvering deb zug'im o'tqazyapti demak <mukles> <kitabla, mukles> demakkr yo'q mahalla raisimiz bilan ammamlar kelibdilar o'sha kuni janjal to'polonda onamlar telefon qildim hal ahvol so'rash uchun telefonni o'chirmaganlar bilmaganlar o'chimaganini telefonda eshityapman shunaqangi baqir chaqir endi yuragim taka puka bo'lib keldim kelsam ammam am o'tiribdilar mahalla raisi o'tiribdi ke osha katta akam kelganlar onamlarni syomka qilib o'tirishibdi onamlar o'tiribdilar o'sha yerda gapiryaptilar manga 'shu kichkina bankada ovqat olib keladi to'qqizda olib keladi ertangi to'qqizgacha shu bir sutka ye manga yetish kerak man onaman mani holatim shunaqami deb hammam gapirsalar hamma ham boriga yo'g'iga ko'nikishi kerak deb gapirganlarida bu bunaqa hayot bo'lmaydi bu deb man aralashib mendan ozgina anaqa qilsak bo'ldi yonini oladigan bo'lsangiz opa o'sha ka gap dedi qanaqa gap ekan desam chiqib ketsinlar siz bizlarga nima va'da bergansiz mayli bizani man o'zimni ham o'qilamayman to'g'ri balkim farzand bo'lib vaqti kelganda yaxshi qaramganiman vaqti kelganda yaxshi gap gapirib onamlarga nisbatan yaxshi gapirolmagandirman lekin man unaqa xo'r qilib tashlab qo'ymaganman shu paytgacha borlarini borida yo'qlarini yo'g'ida qilib qo'yganman qo'limdan kelganicha olmasam qarz olib bo'lsa ham qilardim shu narsani bir birda non bilan bir ko'sa ovqat kimi o'ldiribdi o'tirish ahvollarini qarang ona o'tiradigan uymi shu katta akamni o'zini uyini yashaydigan joyini ko'radigan bo'lsangiz anaqa chiroyli mo'min musulmonlar yashaydigan uy onasini uyini ham shunaqa qilib anaqa qilib bersin sharoit qilib bergin yashasinlar desam sanlar manga aql o'rgatmalaring sanlarni qo'lingdan hech narsa kelmaydi uy mani nomimda o'g'limni o'tqizib qo'yganman deb militsiyani olib kelib haydab yubordi onaxon kelinlar hop hech bo'lmaganda mana qiz farzandni kirgizmayapti o'g'lingiz yoki boshqa farzandlarni sizdan xabar olish uchun demoqchimanda o'sha uyni egasi o'sha o'g'lingiz keliningiz kelib sizga osh ovqatingizdan ro'zg'oringizdan xabar oladimi kelinim kelmaydi mm -hmm. onangizni ma man qaramayman degan u oyotganda ham eriga aytgan onangizni qaramayman o'tiraveradlar o'sha yerda degan kelmaydi mana бalnisada o'sha janjaldan keyin yiqilib tushdim yuragim yomon bo'lib даже banisaga borib habo bo'lgani yo'q ichida yoshingiz katta to'g'rimi bir o'zingiz qolib ketsangiz mazangiz bo'lmay qolsa nima qilasiz shu payt a shuni shunaqa qilib mazam bo'lmay qolib o'sha kuni nimagadir ollohdan bo'lib bu borib qoldida nevaramni o'zi bu bilan qolaman man deb qoldi bolasini aytganiga tashlab ketdi ikki yarimda zahar tang'ididi turaman desam o'rnimdan olmayman o'ng oyoq o'ng qo'lim ishlamayapti bir ikki marta chaqirganimda ha bu deb qaradi telefon qil tog'angga katta tog'angga dedim e, ikki marta telefon qildi olmadi u olmadi dedim ai kichkinasiga qil dedim ikkinchi o'g'limga qilgin nargizga jiyanimga u ham kelinim qilgin desam u ham bilmayman tush ko'ribdimi nima qilibdi xushyor yotgan ekan bittada oldi kasal bo'lib qoldilar yuromayaptilar man evlayolmayapman deb yig'lovdi ular kelib yetib kelib balnitsaga olib borishdi o'n uch kun ana болnицаda yotib doktorlar qarab yana bir inson borlar studiyamizda o'tirgan bu holatni bilgan va chetdan ko'rayotgan inson tog'angiz asqar aka g'aniyev ham shu yerdalar asqar aka assalomu alaykum sharofat opani adashmasam ukalari bo'lsangiz kerak a jiyanlar mm -hmm. uh, tog'adan qo'rqib turardi otadan keyin hurmat qilardi tog'ani aytganini qilardida uh, hech bir borib o'sha jiyanlaringiz bilan gaplashib ko'rdingizmi ma? bir maslahat qildinglarmi ma? onani bu darajada xor qilib qo'yish ertaga nima bo'ladi nahotki u yigitlar o'ylamayotgan bo'lsa uy joy qilib qurib bolam chaqamni deb mana shu ahvolga kelib o'ysiz qolish albatta o'zingdan chiqqan baloga haqqa boriy davoga man tushunolmadim bu anaqa galashib ko'rdigizikech borib gaplashilgan to'polonlar bo'lgan bular ikkita eng kattasi shunaqa ediki yoshligida shunaqa yaxshi ko'ra ko'rib gapirish qiyin juda qiyin man katta qilganman bularni paytida olti oy yetti oylab bizankida bo'lib demak mana shunaqa bo'lgan bolalardan bunaqa bo'lishini kutmaganman shunchalik bo'lib ketdimi joy qilsangda saniki bo'lmasa qanaqa qilib qanaqa qilib tushunish mumkin xudoyo bir asradi xudo degan odamlar qo'y boqib mana shu yoshda yetmishgaga kirib bitta o'zlari qoladilar yetmishga odam bitta o'zi qolsa bitta o'zi qolsa men o'zimga javob berolmayman opam chaqirsa bor san ham javob berolmaysan boqolmasligingga ham mayli yetishmovchilik bordeb qanaqa qilib bir narsa bo'lib qolsa yetolmamiz ko'chalarni qarang скорый yetolmay qolyapti bir minut ikki minut yetarli xudo bir asradi man birovgachi nima deyapti jiyaninizshu gapga suay man shuni aytyapman shuni aytsam nima deydi man deydi bunaqa sharoit qilib olmayman man nimaga odam qo'yishim kerak ho'p mayli unga ham mayli qo'yma begona qarasin undan ko'ra noqol pulimga wow. qarasin desa e oh nima deyapsiz mani mani jinni qilyapsizmi man deydi birovni qo'ymayman uyga deydi muxbirlarimiz ahlobod mahallasi okay. raisi shuhrat musayevdan intervyu olishgan keling ularni hozir lavhalarini taqdim etamiz keyin yana davom oh etamiz marhamat bu muammodan xabarimiz bor bu mahallamizda eng janjalkash oilalar ro'yxatda turishadi bular 30 yil 25 besh taxminan orasida shunaqa kelishmovchilik bor oilasida bularni Ular hammalagi kelishib to'xtomga kelib shu uy joydan chiqib ketishgan edi xudo xohlasa bu ham ijobiy hal bo'ladi juda ko'p kirilgan bu xonadonga qizimiz shunaqa ariza bilan chiqibdilar sizlarga bu qizimizga o'zi uy joy olib beruvdi bir xonali fundamentdan qurilayotgan domdan bir xonali uy olib bergan akasi ozgina tushunmovchilik bo'libdi ularning o'rtasida bular bilan yana qayta ishlashga to'g'ri kelyapti hozir u uy hozir fundamentdan qurilyaptida Xo'p, 2 yil orasida bitib qolish kerak bu domi. bu 2 yil ichida yashaydigan uy topsa kvartira pulini to'lab beraman degan ukasi xudo xohlasa uni ham to'lab beradi xudo xohlasa mumkin emas degan narsa yo'q bitta yerda yashaydilar-yu. Onani ko'rib ketishga mumkin ularga mumkin emas faqat bu yerda yashamaydi shunaqa kelishishgan o'zlik. xolis baho bilan shu bir so'zi turmasligi har doim har xil tomonga qarab burilib ketaverishi bitta to'xtamga kelingandan keyin o'sha to'xtamga kelishmaganligi sabab bo'lyapti durdona aytishlari bo'yicha sizga akangiz uy olib bergan to'g'rimi новостройкаga bir xonali uy uchun pul to'langan ya'ni sizni ulushingiz bu to'g'rimi o'sha uydagi ulushingiz uchun o'shani hisobidan to'langan hop hozirda uy yigirma oltinchi yilni yanvar oyiga bitadi deyishgan lekin hali noma'lum ozgina o'ziga yarasha muammolari bor uni tanish orqali surishtirganimizda qurilishga kanalizatsiyaga ruxsat berilmaganligi uchun hozirsha to'xtatildi cho'zilyapti bizni hozir studiyamizda yuristimiz o'tiribdilar so'z navbatini ularga beraman marhamat gulnoza karimova hujjatlarni ko'rib chiqdingiz to'g'rimi albatta hujjatlar bilan tanishib chiqdim bilasizmi durdonaxon qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi yoki bo'lmasam uning huquqiy oqibatlarini bartaraf etolmaydi olmaydi uy joy kodeksinin o'ttiz ikkinchi moddasida ko'rsatib o'tilgan haqiqatda misol uchun oldi soti shartnomasidan keyin ham siz chiqib ketganingizdan keyin bular onangiz bo'lgani uchun siz farzand sifatida kirib chiqishga haqqingiz bor har qanaqa holatda ham faqatgina kirib chiqishda siz o'sha belgilangan chegaralarni ya'ni misol uchun ortiqcha nizo keltirib chiqarmaslik yoki bo'lmasam uni mulkiga shikast yetkazmaslik va boshqa shu qator tartib qoidalarga amal qilgan holda siz albatta onangizni farzandi sifatida kirib chiqishingiz mumkin bunga hech kim taqiq qo'ya olmaydi ham inson sifatida xayrixohman lekin yurist sifatida man bitta haqiqatni aytishga majburman hujjatlar hammasi qonuniy haqiqatdan qonuniy asosda bular qo'lga kiritganlar uyni mulkdor hisoblanadi man sizga yana bir marta aytyapman inson sifatida sizga xayrixohman huquqshunos sifatida man faqat hujjatlar fakt bo'yicha gapira olaman man haydalib uni bolalari xo'jayin bo'ladi uyni haqiqatdan man qurganmanku ota onadan qolgan merosni ota ona tirik bo'lib turib ular sotishga bir og'iz mandan hammasini olyapman deb aytishga e, e, lozimmadiku mani roziligimni olish kerakku mani farzandim deb kirgizsalar uyi gazini o'tirgan kalavatlarini buzib tashlab ko'chaga olib chiqib tashlagan man kirib o'sha yerda onamlarga qaraganim uchun siz bolalaringizni kirgizyapsiz deb ovqat qiladigan gazlarini o'zi qo'yliga olib chiqib qo'ygan xudo xohlasa mana shu ishinglarga ham qonuniy yechim topaman chunki o'ha kodeksni o'ttiz ikkinchi moddasida ko'rsatib qo'yilgan даже og'zaki sizlarni kelishuvinglar ham bu sizni kirishingizga asos bo'la oladi запись taqdim qilasiz mana hujjatlar bilan oldimga kelasiz xudo xohlasa qonuniy chiroyli yechimini topamiz albatta onani boladan aab rahmat kattakonmana hozir bo'layotgan shu holatni ko'rib hayron qoldim bizani musulmonchiligimiz qayerda qoldi beshta bolani tug'ishni o'zi bo'ladimi bitta farzandni dunyoga keltirish uchun ayolchi o'limni bo'yniga olib boradi beshta farzandni katta qilib shunchalik darajaga olib borish bu birinchidan juda noto'g'ri b buni bu xudoni oldida hali buning uchun jazosi bor xuddi shu farzandlardan shu narsani ko'radi o'zi qarigan chog'ida mana shu holatga tushishi aniq mana domlasi ayting bu oilada farzandlar bir biri bilan kelisha olmaguncha sizlarda ko'nikish yo'q mana to'g'ri o'zlari aytdilar bularda yo'q bu ko'nikish yo'q dedilar yigirma besh yil yana yigirma besh yil qo'shasizlar iltimosim onajonni bu joyga kelishi juda og'ir onajon umringiz uzoq bo'lsin farzandlaringizni faqat allohdan so'rang insofini so'rang yalangooq bozorga chiqib tirikchilik qilib man qurganman bu uyi to'pa to'g'ri hech kimni haqqi yo'q bu uyni sotib mani ko'chaga haydashga bular nima bo'lsa bo'lsin o'yimni o'zimga qaytarib beringlar sizni tushundim ana endi qarang onangizni holatini durdonaxon man boshqalarini bilmaysizlar yalpiz sotib o'z sotib ismaloq sotib arularni bo'yidan narsa terib sotganman birovni uyiga borib idish tog'ini yuvib pulini olib qilganman man buni erim qaramagan mani birodarlar birinchi ona so'zi va onadan keladigan bo'lsak shariatiy islomiyada ham volidiy muhtaram aytganlariday sizlar aytganlaringizdek mana singillar kuyunib gapiryapti bu yerdagi odamgarchilik buni kalomi azimishanda siylay rahim deydi hozir mana musulmon odam namoz o'qish ro'za hajlar zakot berish mana shularni farz deb biladigan bo'lsak shu beshta ustunni ustida üstü yonida yana ustun bo'ladigan bitta narsa bor buni nomini silayi rahim deydi mana shular qanchalik farz bo'lsa silayi rahim ham xuddi shunday farz agar siylay rahim Alloh bergan farz qilib bergan narsaga itoat qilinmasdan bu rishtani bu ipni ya'ni qarindoshlik ipi deyiladi bu qarindoshlik ipini uzib borgan odam namoz o'qiydimi ro'za tutadimi hajga boradimi u odam uchun jannatga kirish mutlaq mumkin bo'lmay turadi agar biz Allohni bor deb biladigan bo'lsak iymonni iddao qiladigan bo'lsak hozir men xosladigan bo'lsak bularga bularni orasida faqat ichi to'la alamni ko'ryapman bu alamiki bu alamiki opa aka singil bir biriga nisbatan ich to'la nimaga alamga to'la hozir bular bir isloh qilaylik rahm shafqatga kelaylik De ila ilarahmni tiklaylik degan gap na hikmatillasida na bu yerda qatnash birortasida yo'q bular iddo qilayotgan narsa qonun nuqtai nazaridan o'zini huquqini talab qilish va o'ziga ajratiladigan narsani talab qilish bo'lyapti birodar bu yerda hali sizlarni oldilaringda g'animat bo'lib turgan mehmon bo'lib turgan nomi ona deb nomlanadigan vatanga beriladigan olamga beriladigan ona degan voliday muhtarama bor birodar ona chaqirganda labbay degan so'zimiz onani so'zdan ustun chiqsa gunohkor ib qolamiz birodar yer yuzida qancha millat bo'lsa bitta tarjima qilinmaydigan so'z bor bu so'z uf degan so'z demak ota onangni oldida uf degan kalimani aytma dedi Alloh. unga xorlik qanotlaringni past tutgin dedi birodar tonamizda oldi uf desak oq bo'lib qolamiz Bularning xosligi sizlarga ibrat uchun xolos bunaqa aka opa singillar ko'p yig'ishtirib olish kerak o'zlarini ona norizo bo'lgan ota norizo bo'lgan farzand jannat harom bo'ladi ularga ota va ona jannatning ikki darvozasidir senga jannat kerak bo'ladigan bo'lsa ikki darvozasi sen uchun muntazam ochiq bo'ladigan bo'lsa ota onangni rozi qiling. Allohu akbar bu qisqa umr ikki kunda o'tib ketadi ota vafot topgandan keyin mas'uliyatning hammasi katta akaga o'tadi bu qizimizga qarashlik akani vazifasi bu nima uchun buni chiqarib yuborib yoki hatto o'zini tuqqan onasini oldiga kirdirmaslik kerak qanaqa qonun qoida u uunyoham sharana mutlaq mumkin bo'lmagan narsa shuning uchun farzand kirib onasiga qarasin o'g'il bola qilolmaydigan ishni qiladi bu onasini yuvadi taraydi jannatiy bo'lsin ovqatini oldiga oshirib toshirib qo'y hamma ishni işte, bitirib farzandidan ham xotinidan ham hammasidan oldin kelib onani ovqatini kiyim kechagini qilib qo'yish kerak agar jannat kerak bo'lsa allohga iymon keltiradigan bo'lsalar shuning uchun birodarlar bu hammamizga tegishli gap inshaolloh umid qilamiz bugungi kun mana shu gaplarimizdan xulosa qilib aka singillar o'rtadagi sinli rahmni tiklaydilar va onani boshga ko'taradilar va ikki dunyo ne'matiga erishadilar va qalbdagi g'illi g'ashliklar chiqib keladi va chiqib ketadi va allohim roziman ollohdan rozi bo'lgan va olloh rozi bo'lgan bandalar qatoriga kiradi degan umiddamiz rahmat kattakon odamlar bor ota onasi bolalik paytda o'tib ketganda boshqalarni ota onasiga yaxshilik qilib o'shalarni duosini olishga harakat qiladi qaniydi ota onam bo'lsa boshimga ko'tarib boqardim boshimga ko'tarib duolarni olardim deydigan insonlar bor bu ayol esa bir emas ikki emas naqd beshta farzandni dunyoga keltiribdiyu lekin ming afsuslar bo'lsinki shu yoshga yetganda farzandlarga xor qilib qo'yibdi shu ham insofdanmi bu fojia emasmi azizlar bir narsani hech qachon unutmang iztirobning eng ashaddiysi bu onasiz qolgan manzildadir va hozir shu gapni aytgim keldi qadrli ayollar qadrli kelinlar bir narsani hech qachon unutmang agar eringiz siz tomonga yukinib ota onasidan jigarlardan nari ketib uzoqlashib ketyaptimi bir narsani unutmang juda oz qoldi yana oz fursatdan so'ng albatta siz tarbiya qilayotgan o'g'lingiz eringiz o'rnida keliningiz esa sizni o'rningizda bo'ladi va o'shanda mana shu qilayotgan harakatingizni albatta albatta o'zingizni hayotingizda ko'rasiz nima demoqchiman agar eringiz mana shunday yo'lda bo'lsa siz aqlliroq bo'ling xulosani o'zingizga qoldirdik yana uchrashamiz omon bo'ling